To'g'ri burchakli uchburchak. 53-savol. Demak, takatit 3 ga, takatit 4 ga teng. Gipotenuza tushirilgan A balandlik. Bizdan shuni so'rayapti. Demak, gipotenuza tushirilgan balandlik h bo'lsa, 3 4 bo'lsa, biz gipotenuzani s deb olsak, s gipotenuza 3 kvadrat plus 4 ning kvadrati teng s kvadrat Pifagor teoremasini bilamiz. S kvadrat teng 9 ga 16 25. Gipotenuza 5 ga teng bo'lsa, 3 4 5 ga Pifagor sonlari 3 4 orasida burchak 90 bo'lsa, gipotenuza 5 ga teng deb olib ketaveramiz. Bundan keyin xo'sh, h barobar a ko'paytirilgan b taqsim s degan formulaga ko'ra bu gipotenuzaga tushirilgan balandlik uchun faqat xo'sh 3 ko'paytirilgan 4 taqsim 5, ya'ni 12 taqsim 5 bo'ladi. Bu aslida qayerdan kelib chiqqan? Gipotenuza o'ziga tushirilgan balandlik ko'paytmasining yarmi, katetlar ko'paytmasining yarmi ikkalasi ham yuzani beradi. Yuzalarni tenglashtirishdan hosil bo'lgan bu. 54-misolimizda 20 15 ikkalasining kvadratlari yig'indisi 425 625 bo'ladi. Albatta bu yerda bs 25 ga teng 625 dan 25 chiqadi-ku. Shuni hisobga olyapmiz. A-ni toping deyapti. Gipotenuzaga tushirilgan balandlik A 20 ko'paytirilgan 15 taqsim 25. 5 ga qisqartiramiz. 3. 5 ga qisqartirsak 4 javob 12. Bu yerda ham xuddi shunaqa muammo. 12 kvadrat 1/4, buni kvadrati 25, ikkalasining yig'indisi 169 bo'ladi. 169 dan 13 chiqadi. Demak, gipotenuza 13 ga teng. Gipotenuzaga tushirilgan bu yerda b ni so'rayapti. Demak, b 5 ta proyeksiyasi x balandlik gipotenuzaning x y proyeksiyalariga ajratadigan bo'lsa, 5 ning proyeksiyasi, demak, formulaga ko'ra katetning kvadrati o'zining proyeksiyasi ko'paytirilgan gipotenuza. Bu yerda x teng bo'ladi 25 taqsim 13. Xo'sh. A kvadrat barobar x, b kvadrat barobar y degan formulalar bor-ku, o'shandan foydalanyapman. Bu yerda s da so'ralyapti. 12 1/4, buni kvadrati 256, ikkalasining yig'indisi 400 bo'ladi. 400 dan 20 chiqadi, gipotenuza 20 ga teng ekan. Xo'sh, bu yerda endi bizdan s da so'ralyapti. 16 ning proyeksiyasi y deylik. Xo'sh, 16 ning kvadrati barobar y ko'paytirilgan o'zini proyeksiyasi ko'paytirilgan gipotenuza 256 bo'ladi. Y barobar 256 taqsim 20. 4 ga qisqartirsak 64 taqsim 5 ga teng ekan. 57-misolimizga e'tibor qilamiz. Berilibdi. Bu yerda b ni s ga nisbati 1/9. b ni s ga nisbati 1/9 bo'lsa, b x bo'lsa, s 9x bo'ladi deganida bu. A buni a ga nisbatini toping debdi. Bizni xo'sh, proyeksiya formulalarini mavzuni boshida tushuntirgandim. X kvadratni 9x kvadratiga nisbati katetlar kvadratlari nisbati yo'q. To'g'ri, katetlar kvadratlari nisbati, ya'ni a ni kvadratini xo'sh, a ni kvadratiga nisbati o'zini mos proyeksiyalari nisbati teng bo'ladi, ya'ni x taqsim 9. 9x x lar qisqarsa 1 taqsim 9 bo'ladi. A b taqsim a s bu yerda 1 taqsim 3 ga teng bo'ladi. Endi chiqaryapman kvadrat to'plami uchun. Xo'sh, b a ga perpendikulyar, ya'ni to'g'ri burchakli uchburchak deyapti. Endi biz ham perpendikulyar mana buni aytyapti. B 50 ga teng. A b ni a ga nisbati 3 4. A b ni a ga nisbati 3 4 bo'lsa, bu 3x, bu 4x bo'ladi. Bizdan b ni so'rayapti. Katetlar kvadratlar nisbati, buni a deb olaylik. Katetlar kvadratlar nisbati mos proyeksiyalar nisbatiga teng. A taqsim 50. Mana formulaga e'tibor qiladigan bo'lsak, to'g'ri burchakli uchburchakni eslanglar.
Pressa mavzusi birinchi mavzuni boshida tushuntirib berdim-ku. Xo'sh, a kvadrat b kvadratga, ya'ni ikkita katetni kvadratlar nisbati o'zlarining pressalari nisbatiga teng bo'ladi. 9x kvadrat taqsim 16x kvadrat teng a taqsim 50. Bu yerda x kvadratlarga qisqartirsak, a barobar 9 ko'paytirilgan 50 taqsim 16 2 ga qisqartirsak 25. Bu 8 bo'ladi. 9 kare 25 225 taqsim 8. Bada 225 taqsim 8 deydigan ekan. Xo'sh, ana endi bu yerda berilgan ma'lumotlarga ko'ra a bini a siga nisbati 1/3. Demak, bu a bo'lsa, bu 3a ga teng ekan. Bda x, bda x so'roq. Shu yerda x so'roq bo'lyapti. Demak, a kvadratni 3a ni kvadratiga nisbati a ni proyeksiyasi x ni, xo'sh, 3a ni proyeksiyasi x + 16 ga nisbatiga teng bo'ladi. Demak, a kvadrat taqsim 9a kvadrat x taqsim x + 16. Qisqartirsak 1 taqsim 9 teng x taqsim x + 16. Anaqa proporsiya 1 da x + 16 ga ko'paytmasa 9x ga ko'paytmasa teng bo'ladi. 9x 8x x u taraf minus bo'lsa 8x bo'ladi teng 16 ga, x 2 ga teng. O'quvchilar, bu yerda ham xuddi shunaqa shuni egizak ekanda xullas. Buni ham mana bu 1 nisbati bu a bo'lsa 3a bo'ladi. Demak, bu yerda biz x aniqladik, x 2 bo'ldi. X + 16 18 bo'ladi. Demak, bizdan a da so'ralyapti. A da gipotenuza tushirilgan balandlik. Xo'sh, a da ya'ni gipotenuza tushirilgan balandlikning kvadrati h kvadrat teng xy degan formula bordi-ku. Demak, mana gipotenuza tushirilgan balandlikning kvadrati o'z ajratgan proyeksiyalar ko'paytmasiga teng, ya'ni 2 kare 18. Burada a da 6 ga teng bo'ladi. 13-misolimiz ketdi. 61-misolga e'tibor qilamiz. 61-misolda bu bunga perpendikulyar ekan, bu bunga perpendikulyar, bu bunga perpendikulyar. O'zi mana katta to'rtburchakli uchburchakning gipotenzasiga balandlik tushirilyapti. Balandlik buni yana ikkita to'rtburchakli uchburchakka ajratyapti. Mana bu yerdagi YDS to'rtburchakli uchburchakning d uchidan yana DA perpendikulyar tushiryapti. 2 qismiga ajratilyapti. Bizdan B da so'ralyapti, mana bu yerdagi B da. Xo'sh, ana endi mana bu yerda YDS to'rtburchakli uchburchak uchun DA gipotenuzaga tushirilgan balandlik hisoblanyapti. DA ni kvadrati o'z ajratgan proyeksiyalar ko'paytmasiga teng 2 kare 4 bo'ladi. Demak, DA imiz 2 + 2 bo'ladi. DA 2 + 2 bo'lsa, endi mana bu yerdan D sini topib olsak bo'ladi. DA ni kvadrati + 4 kvadrati 2 + 2 ni kvadrati + 4 kvadrati teng CD ni kvadratiga. Pifagor qilyapmiz bu yerda. 8 ga 16 ni qo'shsak 24 bo'ladi. CD 24 4 kare 6 desak 2 + 6 ga teng. Xo'sh, CD 2 + 6 ga teng ekan, bizdan B da so'ralgan ekan. B da bu 2 + 6 bo'lsa, endi bu yerda mana bu yerdan 7 ni topib olaylik. 7 ni ham Pifagordan topamiz. 7 ni kvadrati plus 2 + 6 ni kvadrati 24 teng gipotenuza kvadrati. 2 + 4 6, 6 ni kvadrati 36 bo'ladi. 24 minus bo'lsa 7 kvadrat 12. Buni 4 kare 3 desak 7. 2 + 3 ga teng. Bu 2 + 3 bo'lsa, demak, gipotenuza tushirilgan balandlik kvadrati o'z ajratgan proyeksiyalar ko'paytmasi. Mana buni x ga oladigan bo'lsak, 2 + 3 kvadrati teng x ko'paytirilgan 2 + 6 ga. Demak, 12 teng x ko'paytirilgan 2 + 6. 2 ga qisqartirsak 6 bo'ladi. X teng ekan 6 taqsim 6. Ratsionalni qisqartirsak 6 ga teng. Bu yerda ham xuddi shunaqa masala. BD 4 ga teng, DS 16 mana. Bizdan nima so'ralyapti? YA ni A siga nisbati. YA ni
a'siga nisbati so'ralyapti ekan. Demak, mana bu yerdan y'ni topib olsak bo'ladi. Mana katta uchburchak uchun y'da gipotenuza tushirilgan balandlik y'ni kvadrati o'z ajratilgan proyeksiyalar ko'paytmasiga teng 4 kira 16 64 bo'ladi. Demak, y'da bu yerda 8 ga teng bo'ldi. 8 ga teng bo'lsa, endi y'ni a'siga nisbati so'ralyapti-ku. Mana bu yerda y'dsi to'rtburchakli uchburchak uchun katetlar kvadratlar nisbati, ya'ni 8 kvadratining 16 kvadratiga nisbati y'ni a'siga nisbatini beradi. Bizdan so'ralayotgan narsani beradi. Xo'sh, bu yerda 64 bilan 256 qisqartirsak 4 bilan 1 taqsim 4 ekan. y'ni a'siga nisbati. 63-misolimizda mana shu yerda sinusdan foydalanamiz. Sinusni ham men to'rtburchakli uchburchak mavzusini tushuntirgan vaqtimda tushuntirib bergandim. Endi o'quvchilar qaranglar. Bitta narsa bu yerda kesmalarning uzunligi berilyapti. AY mana 8 ga teng deyapti, FB 12 ga teng deyapti. Bu yerda to'g'ri tayyor formula bo'lishi mumkin bunga. Lekin tayyor formuladan foydalangandan ko'ra ishlanish yo'lini ko'rib chiqamiz. A'sini B degan nisbati so'ralibdi. A'sini B degan nisbati. Demak, bu yerda biz mana bu burchakni alfa deb olsak, mana bu burchagimiz 90 minus alfa bo'ladi. O'zi jami burchak 90 bo'lsa, mana bu 90 minus alfa bo'lsa, mana bu yerga alfa to'g'ri kelishi kerak. Sababi 90 minus alfaga alfani qo'shsak 90 ni berish kerak, mana bu yerda 90 ni berish kerak. Demak, buni alfaligini aniqladigan. Endi mana bu yerda mana uni beta desak, xullas bilishimiz kerak, mana bu ham betaga teng bo'ladi. Endi sinus alfa qarshidagi katetni gipotenuzaga nisbati. Gipotenuza AB. Pastdagi to'rtburchakli uchburchak uchun ham gipotenuza AB hisoblanadi. Demak, sinus alfa a'sini ABga nisbati teng. Sinus alfa ABni anaqa a'sini ABga nisbati. Pastda esa sinus beta BDni qarshidagi katetni gipotenuza nisbati. BDni gipotenuza ABga nisbati. Xo'sh, ana endi katta uchburchak uchun sinus alfani topgandik. Mana bu yerdagi kichkina uchburchakcha uchun sinus alfani topishimiz kerak. Sinus alfa qarshidagi katet 8 ni a'siga nisbati bo'ladi. Mana qaranglar. Mana bu yerdagi AY uchburchakka e'tibor qilinglar. Hammaga ko'rinyapti menimcha. Mana bu to'rtburchakli uchburchak bu ham sinus alfa qarshidagi katet 8 ni gipotenuza a'siga nisbati. 8 taqsim a'si sinus alfa. Xo'sh, bu yerdan ABni topadigan bo'lsam, yo'q, A'sini topadigan. Proporsiya qilib yuborsam, AC kvadrat teng 8 ta AB bo'ladi. 8 ta AB bo'ladi. Endi mana bu yerdan sinus betani topsam, sinus betani topganman katta uchburchak uchun. Mana bu yerda kichkina uchburchakcha uchun sinus betani topadigan bo'lsam, qarshidagi katet 12 ni gipotenuza B degan nisbati. Sinus beta 12 ni B degan nisbati. Sinus betani sinus beta tenglashtiramiz. BD taqsim AB teng 12 taqsim BD. Bu yerdan proporsiya qilsam, BD kvadrat 12 AB ga teng bo'ladi. Mendan nima so'ralgan? AC taqsim BD so'ralgan. Demak, AC kvadrat taqsim BD kvadrat teng bo'ladi. Mana AC kvadrati BD kvadratga nisbati 8 AB ni 12 AB ga nisbati. 8 AB taqsim 12 AB. A bilan ketadi. A bilan ketadi. Demak, buni biz 4 ga qisqartiradigan bo'lsak, 2 3 qoladi. AC taqsim BD 2 taqsim 3 dan ildiz chiqarsak,
izosi 2 taqsim izosi 3. Irratsionalni to'xtarsak, izosi 6 taqsim 3 ga teng bo'ladi. Demak, 63-misolimiz da nima xulosaga kelamiz? Bilishimiz kerak bo'lgan narsa, milliy sertifikatga shunaqa chizma tushadigan bo'lsa, mana shu sinuslarni tenglashtirish orqali yechimga boramiz. Chizma hamda yechim 100% esda qolsin o'quvchilar. 64-misol. AB BCga perpendikulyar ekan. AB mana AB BCga mana buni 90ligini aytayapti. Keyin mana bu ham 90ligini aytayapti. Keyin mana bu burchagimiz ham 90ligini aytayapti. Perpendikulyarlik belgilari mana shu burchaklarning 90ligini ifodalab chiqyapti. A ye 2 ga teng deyapti. Y esi 8 ga teng ekan mana. Y esi 8 ga teng. D y ni toping debdi. D y. Xo'sh, ana endi bu yerda B ni x deylik, D ni y deylik. Ana endi ASB uchburchak uchun x kesmamiz AC gipotenuzaga tushirilgan, to'g'ri burchak uchidan tushirilgan, gipotenuzaga tushirilgan balandlik hisoblanyapti. Bu yerda x kvadrat o'z ajratgan kesmalarni ko'paytmasiga teng 2 ko'paytirilgan 8. 16 bo'ladi. Shunda x teng 4 chiqadi. Demak, x 4 ga teng bo'ldi. Ana endi bu yerda BAD uchburchak uchun BD gipotenuzaga tushirilgan balandlik 2 ga teng. 2 ning kvadrati teng bo'ladi x ko'paytirilgan y ga. 4 teng ekan, ximiz 4 chiqqan, ko'paytirilgan y, bu yerdan y teng 1 bo'ladi. Bizdan d ni so'ragan, d demak 1 ga teng ekan. Mana bu yerda 65-misolimizga qaraymiz endi. 65-misol. Mana bu burchak ham to'g'ri burchak ekan. Mana bu ham perpendikulyar, bu ham perpendikulyar. Bizga berilgan kesmalar AF, mana A dan F gacha bo'lgan masofa 4 ga teng ekan. Y esa ham 4 ga teng ekan. Mana Y dan C gacha bo'lgan masofa ham 4 ga teng ekan. F da 1 ga teng ekan. F dan D gacha bo'lgan masofa ham 1 ga teng ekan. F ni aniqlang deyapti. F dan B gacha bo'lgan masofani aniqlashimiz kerak ekan. Endi o'quvchilar mana bu yerda ASD to'g'ri burchakli uchburchak uchun SF gipotenuzaga tushirilgan balandlik hisoblanadi. Bu yerda SF ning kvadrati o'z ajratgan kesmalar ko'paytmasiga teng bo'ladi. Bu yerda SF 2 ga tengligini topamiz. SF 2 ga teng bo'lsa, katta AYB uchburchak uchun AB gipotenuzaga tushirilgan YF balandlik hisoblanadi. Bu yerda YF ni kvadrati teng 4 ni FB ga ko'paytmasi. 4 ko'paytirilgan FB. Demak, bu yerda YF nimaga teng bo'ldi? Mana bu Y esa berilgan-ku. 4 ga 2 ni qo'shsam 6 bo'ladi. 6 ning kvadrati teng 4 karra FB. 36 bo'ladi. 36 ni 4 ga bo'lsam FB xo'sh 9 ga tengligi hosil bo'ladi. Bizdan mana FB ni so'ragan. DB ni so'raganda edi, mana bu 9 dan 1 ayirib DB 8 ga teng deb aytgan bo'lar edik. Xo'sh. Ana endi mana bu yerda ham mana perpendikulyarlik belgilari bekorga berilmagan. Mana bular hammasini o'qiyotgan bo'lsak, buni bunga perpendikulyarligi, buni bu chiziqqa, mana bu chiziqni bu chiziqqa va mana bu chiziqni bu chiziqqa perpendikulyarligi berilganda. Endi mana bu 4 ga teng, bu ham 4 ga teng ekan, bu kesma ham 4 ga teng ekan. C da so'ralyapti bizdan. C dan D gacha bo'lgan masofa so'ralyapti. Xo'sh, C dan D gacha bo'lgan masofani qanday topamiz? C dan D gacha bo'lgan masofa. SF ni topsak bo'ladi, hozir bu yerda. SF gipotenuzaga balandlik bo'lyapti. Demak, SF ni kvadrati o'z ajratgan kesmalar ko'paytmasiga teng 4 karra 8. 4 ko'paytirilgan 8. 32 bo'ladi. 16 karra 2 desak, SF 4 izosi 2 ga teng ekan. Mana endi mana bu yerda DJ ni topadigan bo'lsak, DJ ni kvadrati teng bo'ladi. DJ ni kvadrati teng bo'ladi. O'z ajratgan kesmalar 4 va 8.
ko'paytirilgan 8 2 bu ham xuddi shunday dj ham dj 4 izosi 2 ga teng bo'lar ekan. Mana bu kesma bilan bu kesma teng, gipotenuza teng. Demak, bu ikkita teng uchburchak hisoblanadi. Ikkita teng uchburchak hisoblanadi o'quvchilar. Ana endi C dan D gacha bo'lgan masofa C dan D gacha bo'lgan masofani topadigan bo'lsak, aytmoqchi bo'lganman, C dan mana bu gapimizdan mana bu yergacha bo'lgan masofa D dan shu nuqtagacha bo'lgan masofaga teng bo'ladi. Aytaylik, mana bu x ga teng bo'lsa, bu ham x ga teng bo'ladi demoqchiman-da. Demak x bo'ladigan bo'lsa, buni ma'no anglatamiz o'zi. Diagonal bo'lyapti. Bu ham diagonal kesishyapti. Ikkita teng uchburchak bo'ladigan bo'lsa, bo'ldi. Demak, bunday qilamiz o'quvchilar. Mana bu dj ni, mana bu o'zi CF 4 ga tengki, perpendikulyar chiziqni davom ettiradigan bo'lsak, mana bu 4 ga teng bo'lsa, parallel ravishda perpendikulyar kesib o'tyapti. Bu ham 4 ga teng desak, mana bu 4 ni yuqoriga proyeksiyalantirsak, 94 ga teng bo'ladi. Anaqa. Mana bu nima edi? CF nimaga teng edi? CF 4 izosi 2, bu 4 izosi 2 bo'lsa, mana bu ham 4 izosi 2 bo'ladi. Mana buni dj ni ham 4 izosi 2 ga tengligini topganmiz. Bu yerda bitta Pifagor bo'ladi. 4 izosi 2, 4 izosi 2, jami 8 izosi 2, mana bu esa 4 ga teng. C da bu yerda gipotenuza o'qilyapti. C d ni kvadrati teng 4 ning kvadrati plus 8 izosi 2 ning kvadrati. 8 izosi 2 ning kvadrati. 8 kvadrat olmasa 1 izosi 2 ning kvadrati 2. Ko'paytmasi 128, 128 buni o'rtaga qo'ysak, 144 bo'ladi. 144 dan 12 chiqadi o'quvchilar. 17-misol. Bu ham to'g'ri burchakli uchburchak ekan. To'g'ri burchakli uchburchak ekan. A da 8 ga teng deyapti mana. A da 8 ga teng, B da 12 ga teng, A C D ga teng yo'l ekanligi aytilyapti. Demak, teng yo'li bo'lsa, teng yo'li uchburchakka bitta balandlik tushirsak, asosini 4 ga ajratadi-ku. 4 ga ajratadi. Mana buni biz h deb oladigan bo'lsak, ana endi bu h balandlik katta uchburchak uchun gipotenuzaga tushirilgan balandlik. O'zi ajratgan kesmalar ko'paytmasiga teng bo'ladi. Demak, h kvadrat teng 4 kara mana bu kesma uzunligi 4 ga 12 ni qo'ysam 16. 4 kara 16. 14 bo'ladi. Demak, h 8 ga teng ekan. Bizdan hozir h agar 8 ga teng bo'ladigan bo'lsa, A si so'ralyapti. Demak, A sini A katta deb oladigan bo'lsa, bu yerda A mana tushgan nuqta, mana bu yerda kichkina to'g'ri burchakli uchburchak uchun bitta Pifagor qilamiz. Demak, A kvadrat teng bo'ladi katet bitta katet 4 kvadrati va 8 kvadrati yig'indisiga 80 bo'ladi. 16 kara 5 desak, 4 izosi 5 ga teng bo'ladi. Xo'sh. Mana bu 90 gradus uchburchak, to'g'ri burchakli uchburchak. Demak, A bilan A si teng ekan, B da 9 ga teng ekan, 15 ga teng ekan. A va A si ga teng. Demak, mana shu katta teng yo'lli uchburchakning ikkita yon tomoni bir-biriga tengligini aytyapti-da, shuni toping deyapti. Demak, qaraymiz. Asos B si asosimiz jami 9 ga 15 qo'shsam 24 bo'ladi. Demak, teng yo'lli uchburchakda uchidan tushirilgan balandlik asosni teng 2 ga ajratish kerak, ya'ni mana bu yergacha, mana shu C dan balandlik tushgan nuqtagacha bo'lgan masofa 12 ga teng bo'ladi. B dan balandlik tushgan nuqtagacha bo'lgan masofa ham 12 ga teng bo'ladi. Demak, jamimiz 15 edi. 15 dan 12 ni ayirsak, mana bu 3 bo'ladi. D dan balandlik tushgan nuqtagacha bo'lgan masofa O deylik, mana D O 3 ga teng ekan. Xo'sh, bu 12 ga teng.
bo'lsa, mana bu AO DAS uchburchakning gipotenuzasiga tushirilgan balandlik hisoblanadi. Demak, AOning kvadrati o'zi ajratgan kesmalar 3 kara 12 36 bo'ladi. Demak, AO oldiga teng ekan. Oldiga teng bo'lsa, xo'sh, mana bu 12 ga teng. Mana buni x deb olsak, bizga kerak bo'lgan kesma 6 ning kvadrati plus 12 ning kvadrati x kvadratga 36 144 degansa 180 bo'ladi. X kvadrat 180 ga teng bo'lsa, 36 kara 5 ku. 6 5 ga teng bo'ladi. Xo'sh, BS 12 ga teng deyapti. Xo'sh, BS 12 ga teng. SA 16 ga teng. X plus Y so'ralyapti. Y qayerdan olingani aytilmayapti, lekin shunga e'tibor qilamiz. Demak, SA 16 ga teng bo'lsa, BS 12 ga teng bo'lsa, xo'sh, o'quvchilar gipotenuza anaqa uni kvadrat plus 44 uni kvadrat 256 qo'ysak 400 bo'ladi. Gipotenuzamiz 20 ga teng bo'ladi. Mana bu SY perpendikulyar. Ko'ryapmiz, perpendikulyarlik belgisi turibdi. Demak, SY gipotenuzaga tushirilgan balandlik. Gipotenuzaga tushirilgan balandlik. Demak, mana bu x bo'lsa, mana bu ham x bo'ladi. Mana bu 16 x bo'ladi. Hozir biz mana shu yerdan x ni aniqlab olishimiz mumkin. Birinchi sayini aniqlashimiz kerak. Sayi AB taqsim sayidan 12 ko'paytirilgan 16 taqsim 20. Gipotenuza tushirilgan balandlik AB taqsim S degan formulasi bor. Qayerdan kelib chiqqanigacha tushundimki, o'shandan kelyapti. 3 5 bo'lsa 48 taqsim 5. Demak, sayi 48 taqsim 5 bo'lsa, bizdan x plus y so'ralyaptimi? Mana bu 48 taqsim 5. B'ni topib olishim kerak. B'ni topsam, mana sayi ma'lum-ku. Sayi 48 taqsim 5 chiqdi. Keyin mana bu x bu yerdagi sayi bu uchburchakning gipotenuzaga tushirilgan balandlik hisoblanadi x. Hozir B'ni topib olsam. Demak, B'ni m va n proyeksiya deb belgilab oladigan bo'lsam, 12 ning kvadrati teng bo'ladi o'zini proyeksiyasini gipotenuzaga ko'paytmasi. M ko'paytirilgan 20. M 144 bo'ladi bu, taqsim 20. 144 taqsim 20 to'rtga qisqartiradigan bo'lsak, 36 taqsim 5. M 36 taqsim 5 bo'ladigan bo'lsa, n ni ham topib qo'yaylik, chunki y topishga kerak bo'ladi. Xo'sh, 16 ning kvadrati o'zini proyeksiyasi gipotenuzaga ko'paytmasi n ko'paytirilgan 20. 256 bu 20. N teng 256 taqsim 20. 4 ga qisqartiradigan bo'lsak, 64 taqsim 5. O'zi 20 dan 36 taqsim 5 tayyorganda ham hosil bo'ladi bu. Hisob kitob yo'li bir xil bo'lgan, teng bo'lganligi uchun bundan topdim. Demak, hisob kitoblar hammasi ko'rinyapti. Yaxshi. Endi bu yerda dy x ni kvadrati yoqnoqa gipotenuzaga tushirilgan balandlik bo'lyapti bu. SYB to'g'ri burchakli uchburchak uchun. SYB to'g'ri burchakli uchburchak uchun gipotenuzaga tushirilgan balandlik bo'lyapti x. X teng bo'ladi ikkita katetni gipotenuzaga nisbati ikkita katet ko'paytmasi. 48 taqsim 5 ko'paytirilgan m nima chiqdi? 36 taqsim 5. Hozir endi bizga gipotenuza vazifasini bajaradi. 12. 3 bo'ladi 83 44 taqsim 25. Y ham mana bu yerdagi SYA to'g'ri burchakli uchburchakning gipotenuzasi bo'lib qoladi. Mana bu S
gibenizga tushirilgan balandlik bo'ladi y. Ikkita katet ko'paytmasi, ya'ni 48/5 ta n ga ko'paytmasini 16 ga bo'lamiz. 48/5 ko'paytirilgan n nima bo'ldi? 14/5 taqsim 16. 16 bilan 10 qisqartirsak 4 bo'ladi. 48 kira 4 92 taqsim 25. Bundan x plus y so'ralyapti. Ikkalasini qo'shishim kerak. Ikkalasini qo'shib o'radigan bo'lsam 6 3 taqsim 25. Katetlari 15 va 20 bo'lgan to'rtburchak cho'chaqning gibenizga tushirilgan balandligini toping. Katetlari 15 va 20 bo'lgan to'rtburchak cho'chak chiza olamiz. Gibenizga tushirilgan balandlik h so'ralyapti. Gibenizning o'zi nimaga teng bo'ladi o'quvchilar? Ikkalasining kvadratlari yig'indisi 400 ga 225, 625, 625 dan 25 chiqadi. H teng 15 ko'paytirilgan 20 taqsim gibenizga 5 ga qisqartirsak 3, 5 ga qisqartirsak 4 kira 4 12. To'rtburchak cho'chak gibenasidagi proyeksiyasi 9 16 teng cho'chak gibenizga tushirilgan balandlikni aniqlang. To'rtburchak cho'chak gibenizga tushirilgan balandlik, gibenizani 9 va 16 teng kesimlarga ajratdi. H kvadrat teng 9 kira 16. 144 bo'ladi. 3 kira 4 12. Uniki teng kateti cho'chaqning 12 ga teng katetining gibenizga proyeksiyasi 4 ga teng bo'lsa uzunligini toping. To'rtburchak cho'chak 12 ga teng katetni gibenizadagi proyeksiyasi 4 ga teng bo'lsa gibenizning uzunligi s ni toping. Formula 12 kvadrat teng 4 ko'paytirilgan s ga 144 bilan 144 4 ga bo'lsak s teng 36. To'rtburchak cho'chak katetlarining gibenizadagi proyeksiyalari 18 32 ga teng bo'lsa cho'chak perimetrini toping. To'rtburchak cho'chak katetlarining gibenizadagi proyeksiyalari 18 32. 18 aytaylik 32 bo'lsa A katet B katet. Gibenizani umumiy uzunligi 18 ga 32 ni qo'shadigan bo'lsam 50. A kvadrat barobar 18 ko'paytirilgan 50. A kvadrat barobar x degan formula bor-ku, o'zini proyeksiyasini gibenizga ko'paytmasi. 18 kira 50 900 bo'ladi. Demak, A teng 30 ekan. Bu yerda b kvadrat teng o'zini proyeksiyasini gibenizga ko'paytmasi 32 ko'paytirilgan 50. B kvadrat 1600, b 40 ga teng ekan. Perimetr 30 40 50 yig'indisi 120. Xo'sh. 74-misolimiz. A bo'lsa to'rtburchak cho'chakda A va B katetlarining nisbati 5 taqsim 6 ga teng. A bunday proyeksiyalar farqi 20 ga teng bo'lsa cho'chak gibenizning uzunligini toping. To'rtburchak cho'chakning A va B katetlari 5 6 nisbatda. A ni B ga nisbati 5 6 nisbat bo'lsa 5x 6x ekan. Gibenizda proyeksiyalar farqi 20 ga teng ekan. Gibenizda proyeksiyalar. Gibenizda balandlik tushira olamiz. Demak, buni proyeksiyasi m bo'lsa, buni proyeksiyasi n bo'lsin. Bu yerda n minus m 20 ga teng ekan. Gibenizning uzunligini toping deyapti, ya'ni m plus n toping. Xo'sh. Proyeksiya formulasiga ko'ra 5x kvadratini 6x kvadrati nisbati m ni n ga nisbati. Demak, 25x kvadrat taqsim 36 x kvadrat m taqsim n. X kvadratlar qisqarsa m taqsim n 25 taqsim 36 bo'ladigan bo'lsa,
aytaylik m ni 25y, n ni 36y desak bo'ladi. Mana m ni n ga nisbati y bilan qisqarib ketadi. 25 taqsim 36 bo'ladi. Endi ayirma 22 degan ekan. 36y dan 25y dan ayirsam 11y bo'ladi. 11y 22 ga teng bo'ladigan bo'lsa, bu yerda y 2 ga teng bo'ladi. Y 2 ga teng bo'lsa, m 25 kerak, y 50, n esa 36 kerak. Y 2 72. Bizdan m plus n so'ralyapti. 50 ga 72 ni qo'ysak, 122 bizdan so'ralgan narsa. Katetlari 75-misol katetlari 9 va 12 ga teng bo'lgan ABC to'rtburchakli uchburchakning gipotenuzasiga siqash balandlik tushirildi. H nuqtadan uchburchakning katetlarigacha bo'lgan masofalarni toping. Katetlari 9 va 12 ga teng ekan. 9 12 ABC to'rtburchakli uchburchakning gipotenuzasiga siqash balandlik tushirildi. Mana ABC bo'ladigan bo'lsa, siqash balandlik tushirildi. Siqash balandlik. H nuqtadan uchburchakning katetlarigacha bo'lgan masofalar. Y aytaylik, mana bu x plus y topishimiz kerak ekan. Haraga ishlagan misolimiz qaysi edi? Mana 9-misolga o'xshaydi. 9 va 12 bo'lsa, 9 kvadrat 81, 12 kvadrati 144, ikkalasining yig'indisi 225 bo'ladi. 225 dan 15 qadar gipotenuza 15 ga teng ekan. Ana endi bu yerda siqash balandlikni topib oladigan bo'lsak, siqash balandligimiz AB taqsim S. Siqash 12 ko'paytirilgan 9 taqsim 15. Chiqsarsa 3 qoladi, 5 qoladi. 36 taqsim 5. Siqash 36 taqsim 5 bo'ldi. Endi bu 36 taqsim 5 bo'lsa, H nuqtadan B gacha bo'lgan masofa 12 ni proyeksiyasi bo'ladi. Demak, 12 ni proyeksiyasi nimaga teng? 12 ni kvadrati teng BH ko'paytirilgan gipotenuza 15. Bu yerdan BH'imiz 144 taqsim 15. 3 ga qisqartirsak 48 taqsim 5 bo'ladi. Demak, bu 48 taqsim 5 bo'lsa, mana bu AH nimaga teng bo'ladi? 15 dan 48 taqsim 5 ni ayirib tashlagan bo'lsak, 75 dan 48 27 taqsim 5 bo'ladi. Men 5 tadan beryapman-da. 75 dan 48 tarsa 27 taqsim 5. AH'imiz 27 taqsim 5 bo'ldi. Ana endi SHB to'g'riburchakli uchburchak hosil bo'lyapti. SHB to'g'riburchakli uchburchakning H to'g'riburchagidan gipotenuzaga tushirilgan y balandlik ikkita katet ko'paytmasining gipotenuzaga nisbati. Ikkita katet deganda BH da SH ga ko'paytmasi. Xo'sh, BH 48 taqsim 5. SH'imiz 36 taqsim 5. 12 ga nisbati. 12 ga qisqartirsa 3 bo'ladi. 3 ga qisqartirsa 144 taqsim 25. 144 taqsim 25. Endi bu 144 taqsim 25 bo'lsa, bizga x kerakmi? Bu yerda ham SHA to'g'riburchakli uchburchakning AC gipotenuzasiga tushirilgan x balandlik AH da SH ga ko'paytmasini 9 ga nisbati bo'ladi. Demak, x balandligimiz SH ni AH ga ko'paytirib 9 ga nisbatan olishimiz kerak. Demak, SH nimaga teng bo'ladi? 36 taqsim 5. AH nimaga teng bo'ldi? AH'imiz shu AH'da mana topdik. Jami 15 dan 48 taqsim 5 dan 27 taqsim 5 kelib chiqdi. 27 taqsim 5 ni 9 ga nisbati. 9 ga qisqartirsa 3 qoladi. 3
8 taqsim 25. Masofalarni toping. Demak, 8 taqsim 25 hamda 144 taqsim 25. Ikkalasi adillardan toping degan-ku. Buncha 6-chi misolimizda A, B, B, C ga bular ya'ni to'g'ri burchakli uchburchak 8 ga teng ekan, 6 ga teng ekan. 6 kvadrati 36, 10 kvadrati 64. Xo'sh, ikkalasining yig'indisi 100 bo'ladi. 100 dan 10 chiqadi. Yangi qoida to'g'ri burchakli uchburchakning gipotenuzaga tushirilgan medianasini, medianaligini qayerdan bilyapman? Tomoni teng 2 ga bo'lyapti deb ikkita chiziqcha qo'yib qo'yibdi. Medianasi shu gipotenuzaning yarmiga teng. Aytaylik, gipotenuza 10 ga teng bo'ldi-ku, x 5 ga teng bo'ladi. Mana buni ham 5 5 ga ajratadi. O'zi ham 5 ga teng bo'lib qoladi. Shuning uchun ham s gipotenuzaga tushirilgan mediana s taqsim 2 ga teng. Mana bu qoidani ham unutmaymiz. Bu yerda ham mana x medianani toping deyapti. X medianani topish uchun birinchi gipotenzani topish kerak. Mana uni kvadrati 4 kira 10 40 bo'ladi. Mana uni kvadrati 64. 64 ga 40 ni qo'shsam 104 bo'ladi. Demak, AC gipotenuzani kvadrati 104 ga teng bo'lsa, bu 4 kira 26. Demak, AC 2 izosi 26 bo'lsa, izosi 26 izosi 26 ga ajralyapti hamda x o'zi ham izosi 26 ga teng bo'ladi. Gipotenuza 2 izosi 26 ga yarim izosi 26. Bu yerda ham xuddi shunaqa qoida. Gipotenuza tushirilgan mediana 6 bo'lsa, gipotenuzani o'zi 12 bo'ladi. Gipotenuzamiz 12 bo'lsa, 2 izosi 11 x va 12 bilan Pifagor tuzadigan bo'lsak, x kvadrati plus mana uni kvadrati 4 kira 11 44 teng 12 ni kvadrati 144. Minus bo'lsa, x kvadrat teng 100, x bunga teng ekan. Bu yerda B da gipotenuza tushirilgan mediana 6,5 bo'lsa, gipotenuzamiz o'zi 2 kira 6,5 13 ga teng bo'ladi. 2 izosi 30 va 13 x Pifagor tuzamiz. X kvadrat plus 2 izosi 30 kvadrat 4 kira 30 120 teng 169. 120 minus bo'lsa x kvadrat teng 49. X 7 ga teng ekan. Demak, 80-chi misolimiz. 80-chi misol. To'g'ri burchakli uchburchak deyapti. AC x ni toping deyapti. X ni topamiz. Bizga bu yerda AD mediana izosi 52 deyapti. Mana AD medianalarga qaydan bo'lyapti? Mana tomon teng 2 ga bo'lyapti. C mediana izosi 73 deyapti. AC ni toping, x ni toping. Gipotenuzani topishimiz kerak ekan. Demak, bizni BC katetimizni x ga ajratyapti. AB katetimizni esa y ga ajratyapti. Katta uchburchak uchun Pifagorni birinchi yozib qo'yay. 2x ni kvadrati plus 2y ni kvadrati. O'zi x ni toping degan ekan. Mayli, buni m deylik. 2m ni kvadrat plus 2y kvadrati. Gipotenuzani kvadrati x kvadratga teng bo'ladi. Demak, 4m kvadrat plus 4y kvadrat x kvadratga teng bo'ladi. Men 4m kvadrat plus 4y kvadrat topsam bo'ldi. Ana endi men BYS to'g'ri burchakli uchburchak. Bu yerda izosi 73 mediana gipotenuza vazifasiga kelyapti. Ya'ni bu BYS uchun Pifagor tutsam, y kvadrat plus 2m ni kvadrati 4m kvadrat izosi 70 kvadrati 73 ga teng. Ana endi BAD to'g'ri burchakli uchburchak uchun m bitta katet, 2y bitta katet. Izosi 52 medianamiz gipotenuza vazifasiga keladi. Demak, 2y kvadrat 4y kvadrat plus m ni kvadrati izosi 52 ni kvadrati 52. Sistemani qo'shib yuboradigan bo'lsam 5y kvadrat plus
5m kvadrat teng 73/52. 125mi? 125. Y kvadrat plus m kvadrat 5 ga qisqartirib yuborsak ikki tomonni 25 bo'ladi. Menga kerak bo'lgan narsadan 4 ni chiqarib olsam, m kvadrat plus y kvadrat qoladimi? M kvadrat plus y kvadrat teng x kvadratga. Demak, y kvadrat plus m kvadrat joyiga 25 qo'yamiz. 4 ko'paytirib 25 x kvadratga bu yerda x ning 10 ga teng bo'ladi. Demak, ikkita katitga tushirilgan medianalarning kvadratlar yig'indisini 5 ga bo'lib 4 ga ko'paytirsak, demak, gipotenuzani kvadratiga teng bo'lar ekan. Aytaylik, b tomonga qoida yozamiz o'zimiz uchun qisqaroq qilib. B tomonga tushgan mediana MB, A tomonga tushgan mediana MA bo'lsa, ikkalasini kvadratlari yig'indisini 5 ga bo'lib 4 ga ko'paytirsak, mana shu narsa gipotenuzani kvadratiga teng bo'lgan. Xo'sh, hozir yaratgan qoidamizga tushadigan. Ana xuddi shunaqa misol, prosta biz 8 kelyapti, 74 ga 116 kelyapti. Xo'p, mana bu narsani qo'llaylik qani. Mana kvadrati 8 kvadrat plus 116 kvadrati 116 bo'ladi. Taqsim 5 ko'paytirilgan 4 teng gipotenuzani kvadratiga desak. 64 ga 116 180 bo'ladi. 180 taqsim 5 ko'paytirilgan 4 teng x kvadratga. 36 bo'ladi. 36 ga 4 plus 44 x teng 12. Demak, formula ishladi. Bu yerda 90 gradusli to'g'ri burchakli uchburchakning gipotenuzaga tushirilgan CD medianasi gipotenuzani teng 2 ga ajratadi. Mana A desak, medianamiz ham A ga teng bo'ladi. Endi bu 32 bo'lsa, katta ABC uchburchak uchun mana bu 48 bo'lishga 58 bo'lishga majbur. 58, 32, 90, 180 berish kerak. Endi bu 58 bo'lsa, aytdik AA teng yo'li bo'ladigan bo'lsa, demak, asosiy burchaklari mana bu ham 58 bo'lishi kerak. 58 bo'lsa, mana bu 32 bo'ladi. Ko'ryapmiz-a? 58, 32, 90 ni beradi. Endi bu yerdagi x burchagimiz, ikkalasini qo'shib 180 dan ayirib tashlasak, 64 gradusga teng bo'ladi. X. Sakson 3-misolimiz. Jami 9 ekan. Demak, 83-misolimizda B-si 36 gradus, B-si mana 36 gradus bo'lsa, 90 ga berilgan mana bu katta ABC uchburchakning ichki burchaklari ya'ni 180 ga teng bo'lishi uchun mana 54 gradus bo'lishi kerak. Bu 90ligidan, mana 54ligidan mana bu kelib chiqadi, yana bu 36 ga tengligi kelib chiqadi. Bu yerda sayyi balandlik hamda CD mediana debdi. CD mediana bo'ladigan bo'lsa, bilamiz, bu mediana gipotenuzani teng 2 ga ajratadi hamda o'zi shuni yarmiga teng bo'ladi. Gipotenuzani yarmiga teng bo'ladi. Demak, mana bu ikkita kesma teng. Mana bu ham bu 36 bo'lsa, teng yo'lovchi burchakning asosiy burchaklari teng bo'ladi. 36. Jami 90 ku. Mana bu chetdagi 36 ga, mana bu chetdagi 36 ni qo'shsam 72 bo'ladi. 90 dan 72 ni ayirib tashlasam, jami burchak 90 dan 72 ni ayirib tashlasam, mana bu yerda x hosil bo'ladi-da. Xo'sh, x 18 gradusga teng ekan. Bu yerda ba'zi 28. Bu 28 bo'lsa, bu 90 bo'lsa, mana bu
62 gradus bo'lishi kerak. Katta burchak tik burchaklardan olsa 90 gradus bo'lishi kerak. Sayya bisktrisa deyapti. Demak, sayya bistrisani vazifasi 90 ni teng 2 ga bo'lish. Ya'ni 45. Mana buni ham 45. Endi bu yerda SD mediana deyapti. SD mediana bo'lsa, bilamiz, teng 2 ga ajratadi gipotenuzani. O'zi ham gipotenuzani yarmiga teng bo'ladi. Demak, mana bu kesma bilan mana bu kesma teng. Bu 28 bo'lsa, teng yonuvchi burchakning asosidagi burchaklari ham teng bo'lishi kerak. Mana bu ham 28 gradus. Mana shu chiziq bilan mana bu chiziqning sonasi 28. Jamisi esa 45. Mana bu S gacha bo'lgan burchak. Demak, 45 dan 28 ayirsam x burchak hosil bo'lar ekan. Demak, 45 dan 28 ayirsak x burchak hosil bo'lar ekan. X teng ekan 17 gradus. 85-misolimiz. 90 lik aytilyapti. Demak, bu 90 bo'lsa, 30 bo'lsa, mana bu 60 bo'ladi. A7 alfani aniqlashimiz kerak ekan. A7 BD ga teng. Demak, A7 BD ga teng. Demak, bu yerda BD SD ga ham teng. Chunki bu ikkita chiziq bekorga berilmaganda, bu B dan D gacha bo'lgan masofa D dan C gacha bo'lgan masofaga teng degan ma'noni aytadi. Endi xo'p, bunday qilamiz. Bu yerdan A dan D ga qarab bitta mediana o'tkazib olamiz. Mediana bilamiz, gipotenuzani yarmiga teng. Aytaylik, bu x bo'lsa, mediana ham x ga teng bo'ladi. Mana gipotenuza 2x ku, mediana 2x yarim, ya'ni x ga teng bo'ladi. Demak, mana bu ham aytilgan, uni boshda B da C ga teng deyilgan. Bu x bo'lsa, mana bu ham x ga teng ekan. Demak, bu x bo'lsa, teng yonli uchburchak, asosiy burchaklar teng bo'ladi. Mana bu ham 60 ga teng bo'ladi. Bu endi 30 bo'lishga majbur. Chunki jamisi 90 buni. Bu 30 bo'lsa, mana buni teng yonli ekanligidan mana bu ham alfaligi kelib chiqadi. 40 ga 30 qo'shsak 70. 70, mana jami 70 va ikkita alfa 180 berish kerak. Xo'sh, 70 ga ikkita alfani qo'shsak 180 berish kerak. 70 minus bo'lib o'tsa, ikkita alfa 110 ga alfa 5 gradusga teng bo'ladi. 86-misolimizda 90 lik aytilib, alfani topishimiz kerak. Agar mana bu 25 bo'lsa. Endi qaranglar, bu yerda S'ya AD BD teng ekan. AD BD S'ya. Bu x bo'lsa, bu x, bu ham x. Mana bu 90 bo'ladigan bo'lsa, 90 gradus, ya'ni to'g'ri burchakli burchakning gipotenuzaga tushirilgan medianasi bo'ladi. Y dan D ga qarab kesma tortsan. Hamda shu mediana gipotenuzani yarmi, ya'ni bu ham x ga teng bo'ladi. Ya'ni bu alfa bo'lsa, mana bu ham alfaga teng deganda. Ana endi bu yerda yana bitta teng yonuvchi burchak hosil bo'lyapti. X bu 25 ga teng bo'lsa, mana bu ham 25 ga teng bo'ladi. Mana bu jami burchagimiz 25 50. Demak, 50 plus mana bu SYD burchak SYD 180 gradusga teng bo'lishi kerak. 50 minus bo'lsa, yo'q, bo'ldi. O'zi buni qilishim shart emas ekan. Demak, uch burchak, ikkita ichki burchak yig'ilsa, uchinchi burchakning tashqi burchagi alfaga teng bo'ladi. Alfa 50 gradus. Va 50 ga ham minus bo'lib o'tadi. Bu 130 ga kelib chiqadi. 180 yana 130 ayiramiz, alfa 50 ga kelib chiqadi. Undan ko'ra o'sha qisqa yo'ldan foydalanamiz. 87-misolimiz. 87 DA A'siga perpendikulyar ekan. Mana DA A'siga perpendikulyar. Bu 25 bo'lsa, mana bu 65 bo'lishi kerak. Burchaklarimiz 180 ligidan. Endi
bu x, bu 2x deyapti. A desa to'g'ri burchakli uchburchakning to'g'ri burchak uchidan gipotenzga bitta mediana tashlab olamiz. Mediana d-sini, mana d-sini 2x degan-ku, x qismlarga ajratadi. Hamda o'zi ham x ga teng bo'lib qoladi. Endi x bo'lsa, mana bu asosiy mana bu burchaklar teng bo'lishi kerak. x bu yerdagi teng yonli uchburchak uchun bu 65 bo'lsa, mana bu ham 65 ga teng bo'lishi kerak. Biz alfani aniqlashimiz kerak. Mana beta bo'lsa, mana bu ham betaga teng. Mana bu yerdan betani aniqlab olsam bo'ladimi? Bo'ladi. Beta va ikkita 65 180 berish kerak. Beta va ikkita 65 180 berish kerak. Bu 130 bilan bo'lsa, beta 50 gradusga tengligi hosil bo'ladi. Beta 50 gradus bo'lsa, mana bu yerdagi betaga alfani qo'ysam, 3-burchakning tashqi burchagiga teng bo'lishi kerak. Beta plus alfa 65 gradus, bu yerda alfa 15 gradus hosil bo'ladi. Chunki beta 50 ta. 50 ta bu tarafga minus o'tkazinglar. 88-olamiz. O'rgimchak uya bo'lyapti-ku bu. Xo'sh, bu yerda BD, SY balandliklar. BD va SY ikkita tomonga tushirilgan balandlik ekan. BF FSga teng ekan. BF FSga teng ekan. BAC 72. 72 gradusga teng yo'li demagan lekin chizmaga yana teng yo'li turibdi-ku deb chalg'imanglar. Mana bu ham 90 bo'ladigan bo'lsa, bu 72 bo'lsa, mana bu burchagimiz 18 gradus bo'lishi kerak. 180 to'ldirish uchun. Endi bu 90 bo'lsa, 90 bo'ladigan bo'lsa, 72 ligidan mana bu ham 18 gradusga tenglik hosil bo'ladi. YFD ni toping debdi. YFD. Qani Y? Mana YFD mana burchakda. Shu alfani aniqlashimiz kerak ekan. Endi bu x bo'lsa, BDS to'g'ri burchakli uchburchagimizning df medianasi bo'lyapti. Ya'ni x bo'ladigan bo'lsa, mana bu df ham x ga teng bo'lishi kerak. Bu yerda ham BYS uchburchak uchun to'g'ri burchak uchidan tushirilgan YF mediana bo'lyapti. Demak, bu x ga teng bo'lsa, mana bu kesmamiz ham x ga teng bo'lishi kerak bolajonlar. Xo'sh, x kesma bo'ladigan bo'lsa, x kesma bo'ladigan bo'lsa, mana bu 18 graduslik aniqlaganmiz. Bu yerda aytaylik, x ga mana bu phi bo'lsa, mana bu burchak ham phi ga teng bo'lishi kerak. Endi demak, bu yerda phi burchak bo'ldi. Phi burchak mana bu x bo'lgani va bu x teng oluvchi burchak bo'lgani uchun asosiy ikkita burchak teng bo'ldi. Asosdagi ikkita burchakning yig'indisi 3-burchakning tashqi burchagi mana bunga teng bo'ladi. Phi bo'ladigan bo'lsa, bu 2 phi bo'ladi. Endi mana bu burchagimiz 18 plus phi bo'lsa, x ligidan mana bu ham 18 plus phi ligiga kelib chiqadi. Demak, ikkita burchakning yig'indisi, mana 18 plus phi ni 18 plus phi ga qo'yadigan bo'lsam, 3-burchakning, mana 3-burchakning tashqi burchagi, ya'ni alfa plus ikkita phi ga teng bo'ladi. 18 plus phi plus 18 plus phi teng bo'lar ekan 3-burchakning tashqi burchagi alfa va 2 phi ni yig'indisi. Alfa plus ikkita phi. Phi ga phi ni qo'shsam 2 phi bo'ladi. Alfa 36 gradus bo'lar. Demak, 89-misolimiz to'g'ri burchakli uchburchakning bir kateti 5 ga 2 bo'lsa, uchli medianasi 6.5 ga teng bo'lsa, uchburchakning perimetrini toping.
to'rt burchakli uchburchak, bitta katet 5 ga gipotenuza tushirgan burchak anaqa medianasi 6,5 bo'lsa, ular ham 6,5 dan bo'ladi. Bu qoidani ko'rib o'tdik. Demak, gipotenuza 13 bo'ladigan bo'lsa, burchak to'g'ri burchakli. Ikkinchi katetni x oladigan bo'lsak, x kvadrat plus 5 kvadrat teng 13 kvadrati 119 dan 23 esa 144. X kvadrat 144 bo'lsa, x 12 ga teng. Perimetr 5 12 13 yig'indisi 30 ga teng bo'lar ekan. To'qsoninchi misolimiz. To'g'ri burchakli uchburchakning bir kateti oldiga, bu kateti tushirgan mediana uzunligi asosiy teng bo'lsa, uchburchak perimetrini toping. To'g'ri burchakli uchburchakning bitta kateti oldiga, bu katetiga tushirilgan mediana uzunligi asosiy 73 ga teng. Bitta katet oldiga teng bo'lsa, oltini 3 ga ajratadi-da. To'g'ri burchakli. Demak, mana bu katetimizni x deb oladigan bo'lsak, Pifagor qilamiz. X kvadratiga 3 kvadratni qo'shsamiz, 3 kvadratni bo'lishi kerak. 73 ning kvadrati, bu yerda x bo'ladi. 73 dan 9 ni ayirsam 64, 64 dan 8 chiqadi. 8 bo'lsa, 6 bo'lsa, ikkalasini kvadratlari yig'indisi 100 bo'ladi. 100 dan 10 chiqar ekan. Perimetri 6, 8, 10 yig'indisi 24. Xo'sh, 91. Avgustda to'g'ri burchakli uchburchakda CD va CMlar mos ravishda gipotenuzaga tushirilgan balandlik va medianalar bo'lsin. Avgustda to'g'ri burchakli uchburchakda CD va CMlar mos ravishda gipotenuzaga tushirilgan balandlik. CD balandlik, mana CD balandlik, CM mediana. Demak, mediana vazifasi bilamiz. Gipotenuzani teng 2 ga ajratib, o'zi ham shu gipotenuzani yarmiga teng bo'lishi kerak. Demak, agar avs uchburchakning katetlari 60 va 80 ga teng bo'lsa, mana bu aytaylik 60 bu 80 bo'lsa, CDM uchburchak tomonlarini toping. CDM. Xo'sh, CD va CM. CDM uchburchakning tomonlari. Mana bu CDM uchburchakning tomonlari. CD, DM va SM. Endi avvalambor 60 80 bo'lsa, uni kvadrati 3600, uni kvadrati 6400, yig'indisi 10000 bo'ladi. Bundan 100 chiqadi. Gipotenuza 100 ga teng bo'lsa, CM mediana 100 ni 50 ga ajratadi. 50 ga ajratsa, ana endi mana bu yerdagi A deylik, buni B deylik. A 60 ning proyeksiyasi hisoblanadi. Demak, 60 ning kvadrati teng proyeksiyasi ko'paytirilgan gipotenuza 3600 teng A ko'paytirilgan 100. 100 ga qisqartirsak, burada A 36 ga tengligi kelib chiqadi. A 36 ga teng bo'lsa, DM gacha o'zi M dan A gacha bo'lgan masofa 50 ga teng-ku. Chunki SM mediana 50 ga ajratadi. Demak, jamisi 50 bo'lsa, 50 dan 36 ni ayirib tashlasak, bu yerga 14 qolar ekan. CD balandlik, katta uchburchak uchun CD balandlik gipotenuzaga tushirilgan balandlik hisoblanadi. CD AB taqsim C, ya'ni 60 ko'paytirilgan 80 taqsim 100. 2 dan 10 qisqartirsa, 48 bo'ladi. Demak, mana bu 48 ga teng ekan, bu 14 ga teng ekan, bu 50 ga teng ekan. 24 7 25 da 2 ga ko'paytirilgan variantida 24 7 25 dan Pifagor sonlari hisoblanadi-ku. To'g'ri burchakli ABC uchburchakning katetlari 12 16 ga teng. To'g'ri burchak juda uchburchak perimetrini toping. Bu ham xuddi shunaqa hisoblanadi. Mana 12 ga teng, 16 ga teng hisoblanadi. Biz mediana va A balandlik tushirasizlar, mediana va balandlik tushirasizlar. Gipotenuzalaring
12, 16 bo'lgandan keyin 20 bo'ladi. Ayi balandliklaring 16 karra 12 ni 20 ga nisbati hisoblanadi. Xo'sh, A mediani esa 20 ni yarmi 10 ga teng bo'ladi. Shu yerda bitta Pifagor qilib olsanglar, undagi kesmani uzunligini topsanglar ham bo'ladi. Xo'sh, 93-misol. Demak, 92 ni tashlab ketaman. 91 bilan bir xil bo'lganligi uchun mana bu yerga 12, bu yerga 16 qo'yib ishlaysizlar, tamom. Xo'sh, 93-misol to'rtburchakli uchburchakning gipotenzasi tushirilgan median va balandliklari mos ravishda 5 va 4.8 teng bo'lsa, uchburchakning perimetrini toping. Gipotenzasi tushirilgan median va balandligi. To'rtburchakli uchburchakning median va balandligi. Balandlik 4.8 ga teng ekan. Mana balandlik bo'la qolsin. Mana 4.8 ga teng ekan. Medianacha mediana 5 ga teng ekan. Mediana 5 ga teng bo'lsa, gipotenuza nimaga teng bo'ladi? 10 ga teng bo'ladi, chunki mediana gipotenuzaning yarmiga teng bo'lishi kerak. Bu 5, mana bu ham 5. Xo'sh, ana endi uchburchak perimetri so'ralyapti. Bu A katet, B katet deb oladigan bo'lsak. Ish bo'ladigan bo'lsa, 4.8 bo'ladigan bo'lsa. Xo'p, mayli. Nima qilamiz? Bu yerda mana buni x deb oladigan bo'lsak, balandlik ajratgan proyeksiyalar x bo'lsa, bu yog'i y bo'lsa 4.8 kvadrat teng x ko'paytirilgan y bo'ladi. X plus y esa 10 ga teng bo'lyapti. X ko'paytirilgan y 4.8 ning kvadrati 4.8 kvadrati. Chetish vaqtga kelmagani qarang. 5 kvadrat desak 25 minus 2304 ekanda. 2304. Mana 23.04. Osonroq so'ra. Qarab ko'raylik-da. Demak, bo'ldi. Mana bu yerdagi, mana bu yerdan bitta to'rtburchakli uchburchak bo'lyapti-ku. Mana bu kesmachani n deb oladigan bo'lsak, 4.8 kvadrat plus n kvadrat teng 5 kvadrat. 25 dan 23.04 ayiradigan bo'lsak, n kvadrat teng 1.96 bo'ladi. N teng 1.4 ga. Mana 1.4 bo'lsa, mana bu yergacha 5 ku. 5 dan 1.4 ayirib tashlsam, mana bu yerdagi x hosil bo'ladi. Demak, bu yerda x teng ekan 5 dan 1.4 ayirsak 3.6. Ana endi a ni kvadrati teng o'zini proyeksiyasi 3.6 ko'paytirilgan 10 ga. A kvadrat 36 ga teng bo'lsa, a 6 ga teng bo'ladi. O'z-o'zidan 6, 8, 10 va teng 8 Pifagor sonlari perimetr 24 ga teng bo'lar ekan. To'rtburchakli uchburchakning tomonlari arifmetik proyeksiyani tashkil etadi. Uchburchakning katta kateti kichik katetiga nisbatini toping. Qiziq masala. To'rtburchakli uchburchak katetlari arifmetik proyeksiyani tashkil etadi. To'rtburchakli uchburchakning tomonlari arifmetik proyeksiya A1, A2, A3, A1 kvadrat plus A2 kvadrat A3 kvadratga. Bu yerda arifmetik proyeksiyada xossa qanday edi? 2 A2 A1 plus A3 ga teng bo'larmidi? Demak, A1 da yo'q o'tkazib olsak, A2 ni kvadrati teng A3 kvadrat minus A1 ni kvadrat. A2 ni kvadrati teng. Buni kvadratlar ayirmasi bo'yicha A3 minus A1 A3 plus A1 desam, A3 plus A1 ikkita A2 ga teng-ku. Demak,
a2 ning kvadrati teng bo'ladi a3 minus a1 ikkita d ga ko'paytirilgan ikkita a2. a2 ni qisqartirsak a2 teng bo'lar ekan 2 ni 2 ga ko'paytirsak 4 dami 4 ga. Bizdan nimani so'rayapti? Katta katetini kichik katetiga nisbati. Katta katet a2 taqsim a1 so'ralyapti ekanda. a2 taqsim a1 so'ralyapti ekan. Endi a2 4 d ga teng bo'lsa, a2 ning o'zi a1 plus d ga teng. Shu teng 4 d bo'lsa, a1 d minus bo'lsa a1 3 d ga teng bo'ladi. a2 4 d ga teng. 4 d ga a1imiz 3 d ga. Qisqartirsak 4 taqsim 3 bo'lar ekan. Demak, keyingi misolimiz oxirgi bitlarga yaqinlashamiz. 95-misol. To'g'ri burchakli cho'rchakning bir burchagi 64 gradusga teng. Cho'rchak bo'lsa mediana va kichik katet orasidagi burchakni toping. To'g'ri burchakli cho'rchak bitta burchagi 64 bo'lsa, bu albatta 26 gradus bo'lishi kerak. Chunki 180 bo'lishi uchun-da. 180 bo'lishi uchun mediana va kichik katet orasida mana bu kichik burchak qarshisida kichik tomon yotadi, ya'ni kichik katet yotadi. Medianaga bitta anaqa gibenzoga bitta mediana tushirsak, teng 2 ajratadi. O'zi ham gibenzo yarimga teng bo'ladi ekan. Gibenzo 2x bo'lsa mediana x ga teng bo'ladi. Mediana va kichik katet orasidagi burchak teng oluvchi burchak bo'lganligi uchun bu ham 64 gradusga teng bo'ladi. Shuni balandlik va mediana orasidagi debdi. To'g'ri burchakli cho'rchakning bir burchagi bitta burchagi 48 gradus bo'lsa, bitta burchagi esa 42 gradus bo'ladi. 180 to'ldirish uchun balandlik va mediana deyapti. Bitta balandlik tushiradigan bo'lsak, o'quvchilar qaranglar, yana bitta narsaga e'tibor beringlar. Chizmasiz shart, geometrik shartlar berilganda, to'g'ri burchakli cho'rchak haqida berilsa, balandlik mana sizlarga oddiy qilib tushuntiradigan bo'lsam, katta burchakka yaqinroq joyda tushadi. Esimdan chiqmasin. Balandlik va medianani birdan tushir deyapti-ku, o'zi mana shu masala shartida. Mediana gibenzoning o'rtasiga tushaveradi. Balandlik esa bu katta burchakka yaqinroq tushadi. Endi bizga aytayapti, mediana va balandlik orasidagi burchakni toping deyapti. Endi bu balandlik tushyapti 90 bo'lyapti, 48 bo'lgandan keyin mana bu 42 bo'lishi kerak. Mana bu jamisi esa 48 bo'lishi kerak. Endi bu mediana bo'lgandan keyin gibenzoni teng 2 ga bo'lib, o'zi ham shu gibenzoni yarmiga teng bo'ladi. X bo'lgandan keyin bu 42 bo'lsa, mana bu ham 42 bo'ladi. Jamisi 48. 48 dan 42 ni ayrsam, bizdan so'ralgan mediana va balandlik orasidagi alfa burchak hosil bo'ladi. 42 ni ayrsam, alfaga teng ekan, alfa 6 gradus. Xo'sh. To'g'ri burchakli cho'rchakning bir burchagi 24 gradusga teng bo'luvchi mediana va bistris orasidagi burchak. Endi mediana va bistris orasidagi burchak so'ralyapti. To'g'ri burchakli cho'rchakning bir burchagi 24 gradus bo'lsa, ikkinchi burchagi necha gradus bo'ladi? 24 90 bo'lsa, mana bu albatta 66 gradus bo'lishi kerak. 180 to'ldirish uchun. Mediana va bistrisa orasidagi burchak. Bistrisani vazifasi, bistrisa mana shu bistrisaga teng, bistrisa deb oladigan bo'lsak, bistrisa vazifasi 45 qilib bo'lish. Medianani vazifasi esa tomonni teng 2 ga bo'lish. Mana tomon teng 2 ga bo'ladi. X ga gipotenzani x ga bo'lyapti, hamda o'zi ham shu 2x ning yarmi x ga teng bo'ladi.
Demak, mana bu burchak 24 bo'lsa, x bo'ladigan bo'lsa, teng oluvchi burchak asosdagi burchaklar teng bo'lishi kerak-ku. Mana shu katet va median orasidagi burchak bu ham 24 gradusga teng bo'ladi. Jamisi biz trisagacha bo'lgan burchak 45 edi-ku, mana bungacha 45 edi, bu 24. Xo'sh, mediana va bistris orasidagi burchak 45 dan 24 ta ayirishim kerak. Alfa deb olay. Alfa 45 minus 24 ga teng bo'ladi. Alfa 21 gradus. Xo'sh, 98-misolimiz. ABC burchakda CD bilan yetkazildi. CD zo'sitda AD CBga teng. AB 7 bo'lsa AC tomon bo'lyapti. ABC ixtiyoriy burchak deyapti, to'g'ri burchakli burchak ham demayapti. CD bilan yetkazildi. ABC burchak ixtiyoriy burchak deylik, CD balandlik. Demak, CD balandlik yetkazildi. CD zo'sitga teng. AD CBga teng ekan. AD CBga teng ekan. Demak, mana buni A deylik. Buni B deylik. Shunda AD CBga teng deb olsak bo'ladimi? Yo'q, bunday bo'lmaydi. Chunki balandlik bu hech qachon bunga teng bo'la olmaydi. Chizmani biroz boshqacharoq chizishimiz kerak. Demak, CD bilan yetkazildi. CD balandlik tushirildi deyapti. Mana CD balandlik tushirilsin. Keyin CD balandlik tushirilgandan keyin o'z 7 ga teng bo'lyapti. AD CBga teng deyapti. AD B desak, mana AD x bo'lsa, CB ham x ga teng bo'lsin deyapti-da. AB 7 ga teng ekan. A dan B gacha bo'lgan masofa 7 ga teng ekan. AC tomon uzunligini toping. AC tomon uzunligi. ABC 3 burchak deyapti, hech qanday birorta burchagini to'g'ri demayapti, ixtiyoriy burchak deyapti. Demak, mana bu x ga teng bo'lsa, mana bu 7 minus x bo'ladi. Buni Pifagorga qo'yadigan bo'lsak, nimani topadigan o'zimizga? AC tomon uzunligi. Mana AC tomon topishimiz kerak. Birinchi x topib olamiz, mana bu yerdan Pifagor qilib. O'z 7 ni kvadrati plus 7 minus x ni kvadrati teng gipotenuza bo'lyapti mana bu x kvadratiga. 7 plus buni a minus 1 kvadrat bo'lsa 49 minus 14x x plus x kvadrat teng x kvadratga. Bu yoqqa minus bo'lsa qisqarib ketadi. Bu tarafga plus bo'lsa bu ikkalasi yig'indisi 56 teng 14x. Shunda x teng 4 chiqadi. X minus 4 ga teng bo'ladigan bo'lsa 4 o'z 7 AC gipotenuza. 4 kvadrat plus o'z 7 kvadrati teng AC ni kvadrati. AC kvadrat teng 16 gitti. 23 bo'lsa AC o'z 23 ga teng ekan. Chizma sal xato bo'ldi. To'g'ri burchakli burchakda AB gipotenuza AB 20. AB gipotenuza bo'lsa, C burchagimiz 90 gradus bo'ladi. ABCD AB gipotenuza bo'lsa, C 90 bo'ladi. Mana chizma. AB 20 gradus. AB mana 20 gradus ekan. Mana A deylik, o'tkir burchak 20 bo'lsa, mana uni B deylik. Mana 20 bo'lsa, mana bu 70 bo'ladi. Haqiqatga yaqinroq chizma bo'ladi-da. M va N nuqtalar mos ravishda AB tomon yetkazilgan mediana va balandlik asoslari bo'lsin. M va N nuqtalar mos ravishda AB tomon yetkazilgan mediana va balandlik asoslari bo'lsin.
YSM ni toping. YSM. Nima deyapti-da? AB bu 20 gradus bo'lsa, bu 70 ligini o'zimiz topdik. Mayli. M va Y nuqtalar A tomon o'tkazilgan mediana va balandlik. Demak, bitta gipotenuzga bitta balandlik tashlashdan bilamiz 90 gradusga tushadi. 90 bo'lsa, mana bu 20 bo'ladi. Endi bitta aytaylik, mana bu SM mediana bo'ldi. SM balandlik bo'ldi. SY mediana o'tkazaylik. Mediana bo'lsa bilamiz x ajratadi. Endi bu teng yo'l bo'lgandan keyin bu 20 bo'lsa, mana bu ham 20 bo'ladi. Jamiz 90, 20 bilan 20 ni yig'insidan 90 ni ayirib tashlsam, ya'ni 90 dan 40 ni ayirsam, YSM mana bu alfa burchagimiz 50 gradusga teng bo'ladi. Xo'sh, 100-misolimiz to'g'ri burchakli ABC uchburchakda AB gipotenuza D va M nuqtalari mos ravishda mediana asoslari bo'lsin. DSM 15 gradus bo'lsa, ABC uchburchak burchagini toping. AB gipotenuza D va M nuqtalari mos ravishda bistrisa va mediana. D bistrisa C bo'lsa, C'da bistrisa aytaylik, C'da bistrisa bo'lsa 45 ga bo'ladi 90 ni. 45 ga bo'ladi. M esa mediana. SM mediana vazifasini bilamiz. Gipotenuzani teng 2 ga bo'ladi. Hamda o'zi ham shu 2x yarmi x ga teng bo'ladi. Demak, mana bu alfa bo'lsa, mana bu ham alfa. Bizga DSM, mana bu M nuqta. DSM burchak 15 ligi berilgan. Demak, bu 15 bo'lsa, jamiz 45. Alfaga nima to'g'ri keladi? 30 gradus to'g'ri keladi. Demak, 30 bo'lsa, mana bu ham 30, mana bu 60 bo'ladi. Demak, o'tkir burchagi 30 ga teng ekan. 101-misolimizda to'g'ri burchakli uchburchak tomonlari o'suvchi geometrik progressiyani ketma-ket xatlarini tashkil etadi debdi. Tomonlari o'suvchi geometrik progressiya. Mana to'g'ri burchakli uchburchak tomonlari mana bu B1 bo'lsa, mana bu B2 bo'lsa, mana bu B3 ga teng ekan. Agar bu progressiyaning mahraji q ga teng bo'lsa, q kvadrat minus q ning 4-sini ifodalaydi. Bu yerda Pifagor teoremasiga ko'ra b1 kvadrat plus b2 kvadrat teng b3 kvadratga bo'ladi. Bu yerda o'tkazib o'tsam, demak b2 b1 q degani, ya'ni b1 kvadrat q kvadrat. Bu b1 kvadrat q kvadratning kvadrati. b1 kvadrat minus bo'lib o'tyapti. b1 kvadrat ko'paytirilgan q kvadrat teng b1 kvadrat ko'paytirilgan q ning 4-si minus b1 kvadrat. Demak, b1 kvadratga bo'laveradigan bo'lsak, bularni q kvadrat teng bo'ladi q ning 4-si minus 1 ga. Q kvadrat minus q ning 4-ni so'ralyaptimi? Q kvadrat minus q ning 4-si minus 1 ga teng ekan. 102-misolimiz iqtidorli o'quvchilar uchun deyilgan ekan. To'g'ri burchakli uchburchakning gipotenuzaga tushirilgan mediana va uchburchakning perimetrlari uchburchak perimetrini toping. To'g'ri burchakli uchburchak gipotenuzasi tushirilgan mediana uchburchakning perimetrlari 32-36 teng bo'lgan ikkita uchburchakka ajratadi. Berilgan uchburchak perimetrini toping. Mana to'g'ri burchakli uchburchak. Mediana vazifasi nima edi? To'g'ri burchakli uchburchakning gipotenuzasiga tushirilgan medianasi. Medianani x ajratadi, o'zi ham x ga teng bo'ladi. Bu A katet, bu B katet. Demak, bizga aytayapti, perimetrlari buniki 32 ga, buniki 36 ga teng bo'lsin. Demak, x plus a 32 ga teng ekan.
x plus x plus b 36 teng ekan. Berilgan uchburchakning perimetri a plus b plus gipotenuza 2x. Mana shu so'roq qilyapti. Buni qo'shib oladigan bo'lsak a plus b plus 4x hosil bo'ladi. Shunami? Demak, bu sistemani, yuqoridagi sistemani bitta qo'shib yuboradigan bo'lsak, 2x 4x plus a plus b 18 ga teng, a plus b emas 18 minus 4x ga teng bo'ladi. Ana endi bu yerda katta uchburchak uchun a kvadrat plus b kvadrat 2x kvadrat 4x kvadratga teng bo'ladi. Endi mana bu yerda 2x plus a 32 ga teng. Buni qilaylik. 2x plus a 32 ga teng. 2x plus b 36 ga teng. Sistema yuqorini ikki tomon kvadratga oshirsak, buni kvadratga oshirsak 4x kvadrat plus 4ax plus a kvadrat 1024, 4x kvadrat plus 4bx plus b kvadrat 296. Qo'shirsak 8x kvadrat plus bundan 4x chiqarsam a plus b qoladi plus a kvadrat plus b kvadrat. Ikkalasini yig'indisi 2320. Endi a kvadrat plus b kvadrat joyiga yozganmiz 4x kvadrat. Qo'yaveradigan bo'lsak, bu bilan buni yig'indisi 12x kvadrat plus 4x plus 4x ko'paytirilgan a plus b ni joyiga mana a plus b ni joyiga 18 minus 4x qo'ysam, 4x qo'yadigan bo'lsa teng 2320 4x ni 4 ni chiqarik 3x kvadrat plus 4 ni chiqarib yubordim, x ni ichkariga kirsam 68x minus 4x kvadrat bo'ladi teng 2320. Ikki taraf 4 ga bo'laveradigan bo'lsam, x kvadrat 4x kvadrat 68x minus x kvadrat beradi. Qavsni ichi buni 4 ga bo'laveradigan bo'lsam 5 8 tarafga uning tarafga o'tkazsam x kvadrat minus 68x plus 580 teng 0. Buni ko'paytiruvchilarga ajratsam x minus 10 x minus 58 bo'ladi teng 0. Ko'paytmasi bu, yig'indisi bu. X ning 58 tanlamaymiz, chunki bu x 58 ga teng bo'ladigan bo'lsa, perimetr 32 ga teng bo'lmaydi. X teng 10, x teng 58 dan x teng 10 tanlanadi, x teng 58 tanlanmaydi. Xo'p, x 10 ga teng bo'ladigan bo'lsa, mana bu yerdan a plus b 68 minus 4 kira 10 a plus b emas 28 ga teng bo'ladi. Gipotenuzamiz 2x ga teng bo'lyapti, 20 bo'ladi. Perimetr a plus b plus c 28 plus 20 48 ga teng ekan. Demak, 103-misolimiz. Misolimizda to'g'ri burchakli uchburchak gipotenuzasi 25 ga teng bo'lib, unga tushirilgan balandlik 12. To'g'ri burchakli uchburchak gipotenuzamiz 25 ga teng. Unga tushirilgan balandligimiz 12 ga teng ekan. To'g'ri burchak. Balandlik 12 ga teng bo'lsa, uchburchakning katta kateti va kichik kateti tushirilgan medianalar uzunliklari nisbatini toping debdi. Demak, katta katet va kichik kateti tushirilgan medianalar uzunliklari nisbati. Shu to'g'ri burchakli uchburchak
Mana 25 ga tengsak katta katetga tushirilgan kichik katetga tushirilgan mediani M1 deylik. Katetni A ga ajratyapti. Demak, mana bu katetga tushirilgan medianani M2 deylik. Buni B ga ajratyapti. Bizdan hozir katta kichik medianlarning uzunliklari nisbati M1 taqsim M2 so'ralyapti. Demak, bu 2A bo'lsa katet uzunligi, bu 2B bo'lsa gibonga tushirilgan balandlik 12 ga teng bo'ladi. Gibonga tushirilgan AB taqsim C, ya'ni ikkita katet ko'paytiramiz. 2A ko'paytirilgan 2B taqsim gibonga 25. 4AB taqsim 25 12 ga teng bo'lsa, 25 ko'paytirgan bo'lsa 4AB demak 25 kira 12 300 bo'lsa, A ko'paytirilgan B 75 ga teng bo'lar ekan. A ko'paytirilgan B 75 ga teng bo'ladigan bo'lsa, xo'sh, o'quvchilar davom etamiz bu yerda. M2 B2 Pifagor bilan 2A ni kvadrati plus B ni kvadrati teng M2 ni kvadrati. Mana bu yerdagi uchburchak uchun A ni kvadrati plus 2B ni kvadrati teng M1 ni kvadrati. 4A kvadrat plus B kvadrat teng M2 kvadratga A kvadrat plus 4B kvadrat M1 kvadratga. Sizga qo'shadigan bo'lsak, 5A kvadrat plus 5B kvadrat, 5 ni chiqarsam A kvadrat plus B kvadrat M1 kvadrat plus M2 kvadratga. A kvadrat plus B kvadrat mana bu yerda 4A kvadrat plus 4B kvadrat teng 25 kvadrati. 4 ni chiqarib olsam A kvadrat plus B kvadrat 125. A kvadrat plus B kvadratimiz 125 taqsim 4 ga to'g'ri keladi. 325 taqsim 4 M1 kvadrat plus M2 kvadratga teng bo'ldi. Xo'sh, A kvadrat plus B kvadrat joyiga qo'ydik. A ko'paytirilgan B M1 taqsim M2 degan. Mana bu yerdan nisbat olib yuborsak-chi, mana bu joyda bizdan M1 taqsim M2 mi? M1 kvadrat taqsim M2 kvadrat A kvadrat plus 4B kvadrat taqsim 4A kvadrat plus B kvadratga teng bo'ladi. Endi bu yerda A ko'paytirilgan B ni topganmiz. Kvadrat B kvadratni topganmiz. Shuni 2 ga ko'paytirib, ikkalasini 2 tomonni 2 ga ko'paytirib 2A barobar 150 desamda, sizdan qo'shib yuborsam A kvadrat plus 2AB plus B kvadrat teng 625 taqsim 4 plus 150 bo'ladi. 4 dan bersam bu A plus B ni kvadrati bo'ladi. 4 kira 150 600 600 ga 625 qo'shsam 225 taqsim 4 bo'ladi. A plus B 225 35 kvadrat 35 taqsim 2 bo'lgan. A plus B 35 taqsim 2 bo'ladigan bo'lsa, M1 kvadrat taqsim M2 kvadrat teng. Mana buni A plus 2B ni minus ko'paytmasdan keladi. 4AB desam, 2A plus B ni
kvadrat minus 4ab desam. Minus 3b kvadrat a kvadrat a bo'ldi. Demak, o'quvchilar mana bu yerda g2 ni a plus b ga beraversak, 2a plus 2b 35 ga teng bo'ladi-ku. Xullas, bu yerda bittasini foydalab olishimiz kerak-da. Bittasini. Buni aytaylik. Mana 2a teng 35 minus 2b bo'lsa, 2 taraf kvadratga oshirsak, kvadratga oshiradigan bo'lsak, yo'qotamiz. 4a kvadrat teng 225 minus ko'paytmasini ikkilangani 40 ta b plus 4b kvadrat desak. Keyin bu yerda 4a kvadrat joyiga qo'yib yuborsak, yuqoridagi a kvadratga ham qo'yib yuborsak, nimalar hosil bo'ladi? Nimalar hosil bo'ladi? Shundoq a kvadrat b kvadrat borku. Xo'p, bunday qilamiz. Eng yaxshi varianti bunga ikkitadan beraverdik-ku. 2a plus 2b 35 ga teng. Mana bu yerda 4ab 300 ga teng edi. 4ab 300 ga teng edi-ku. Shu yerda bit terimasidan foydalansak-chi, 2a ko'paytirilgan 2b desak, mana uni teng 300 ga 2a plus 2b 35 ga. Demak, ikkita sonning ko'paytmasi 300, yig'indisi 35 bo'ladigan katetlarni tanlab olamiz. 20 va 15 tanlasak bo'lar ekan. Demak, 2a 15 ga, 2b 20 ga bitta katet 15, bitta katet 20. Endi bu yerdan a 5 b 10 ga teng. Mana buni mana bu yerda yozib olamiz. Demak, m1 kvadrat taqsim m2 kvadrat a kvadrat plus 4b kvadrat. Ana joyga 5 kvadrat qo'yamiz. 5 kvadrat plus 4 kvadrat bilan o'rniga 10 qo'yamiz. 4 bilan 10 kvadrat. Xo'sh. Demak, mana bunday qilamiz. Yo'q, yordamchilik qilamiz. Ko'rinyapti. Xo'sh. Pastdagi 4a kvadrat plus b kvadrat hisoblaymiz. Ana o'rniga 5 4 ko'paytirilgan 5 ta kvadrat plus b kvadrat 10 kvadrat. Hisoblayotgan bo'lsak, mana bu 400 bo'ladi. 7.5 ning kvadrati 7.5 ning kvadrati 225 taqsim 4 bo'ladi. 15 taqsim 2 ning kvadrati, ya'ni 225 taqsim 4 deymiz, plus 400. Maxraj 4 ko'paytirilgan 225 taqsim 4 plus 100 deymiz. 4 bilan qisqartirib olmasam, men 4 tadan beramiz-da. Men 4 tadan beri maxrajda 4 bilan qisqartiramiz keyin. m1 kvadrat taqsim m2 kvadrat 225 ga 1.600 qo'shsak 1.825 taqsim 4 ga 225 900 bo'ladi. 9 ga 400 1300. Ildiz chiqaradigan bo'lsak, m1 taqsim m2 1825 1825 taqsim 1300. Demak, buni 25 ga qisqartirsak 75 taqsim 25 ga qisqartirsak 52. Bu tepa 503 taqsim bu
413 nisbati shunga teng bo'lar ekanda. Xo'sh, keyingi misolimiz hozir buni o'chganni hisobga oladigan bo'lsak, keyingi videoga chiqaraman. 104 dan boshlab 109 gacha.